Navoiy viloyati Karmana tumani hududida joylashgan Samarqand muntazam yo'l patrul xizmati maskani. Yillar davomida ko'plab jinoyatchilar va taqiqlangan buyumlarni to'xtatib qolishga guvoh bo'lgan. Bu maskanda ichki ishlar organlari postida sadoqat bilan xizmat olib borishini yaxshi bilgan har bir shaxs bu yerda tavakkalchilikka yo'l qo'ya olmaydi. Biroq faqatgina o'zini aqlli hisoblaydigan insonlar ham borki, xatti-harakatlarini puxtalik bilan niqoblay oldim deb hisoblashadi. Mana bu Spark rusumli transport vositasini boshqarib kelgan haydovchi ham xuddi shunday fikrlagan bo'lsa ajabmas. Qidiruvda bo'lgan avtomashinani boshqarib kelayotgan fuqaro o'z vaqtida to'xtatib qolindi. Haydovchining manzili shu yerda yakun topdi. Shu kuni transport vositasida taqiqlangan buyumlarni olib yurgan fuqaro ham aniqlandi. Yigitcha o'z xatti-harakatlarini shunday oqlashga urindi. Buni olib yurish mumkinmasligini bilasizmi? Yo'q, mumkinmasligini bilmasdim. Aniqlangan buyum Karmana tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Navoiy shahrida bo'lib o'tgan holat esa har ikkalasidan oshib tushdi. Avtomashinani mast holda boshqarib kelgan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash maydoniga joylashtirildi. Haydovchining sheriklari esa hamtovoqlarining transport vositasida bo'lgan to'pponcha va 15 ga yaqin fuqarolik pasportlarini olib juftakni rostlamoqchi bo'lishdi. To'pponcha nima oldingiz? Хочешь на машину труда там? Что не труда? Когда он лоз? Сотовьем. Да, масса толлипсус. Шунчаки обьем. А в хор... Она газа на заправке крышки, это шунь я хочу. В хорале паспорт ладно, не улыбс? Студент ладно. Окей, за фирмам сбор, че давлатки вообще крызыш. Хорат Узастан, Анакланген, Тупончава, Бошка, Шле, Тигишле, Паспорт лад, Далот Маклаб, Холен. Unutmaylikki, tunlarni tonglarga ulab xizmat olib borayotgan xodimlarning mazkur sa'y-harakatlari bois manzillarimiz ravon, maqsadlarimiz izgulikka yo'g'rilgan. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Abror Ikromov, Navoiy.